60 yildan beri ishlab kelayotgan Qozirobodlik lag'monxonaga boramiz. Lag'monni yaxshi ko'radiganlar bormi? Qozirobod masjidi ro'parasida eski lag'monxona bor. O'sha Qozirobod lag'monxona, ko'pchilik biladi buni. Soat 8 dan 9 gacha ishlashar ekan. Mazasini ko'ramiz hozir borib. Omadim. Kelsa chinding bulbulman ko'raverasan hammasi azzam shuni. Gap qo'yishim. Qalin ko'p. Yovunam xudo. Вообще. Zo'r gap qo'yishim. Erkak bo'lib keldingmi, erkakliging qolgin. Qavr mazza qilsa, zo'r okili, mana shunaqa joylar yaxshi ko'raman-da, jaydari joyi почти. Kim ko'rishinglar maslahat beraman, okili, Qozirobodlik lag'monxona. Nima deymiz? Zo'r ishlarni rivojini bersin, gap bo'lishi mumkin emas. Bo'pti okili, joningiz sog' bo'lsin, Xudo hammamizni ishimizni rivojini berursin, sog' bo'linglar. Salomat bo'ling.